Oldik. To'xtanglar. Shu yuzni sotaylik. Yerda nima bor? Yuzlik bormi? Mana mana ochaylik 69lik. Bitta ras buldurib. Internet ishlamayapti. Buldurib ham bir ko't bo'lib qolganmi? Tug'ma ko'tmi bu? 89 давай. Bir normani berib yubor, bir qaytib bolalarga yuzini olganini ko'rsatib ketay. Ko'ti yoninglar, sizlar ham ko'tinglar yonsin. O, bular 116 normalni. Necha ochdim? 85likmi? Endi chiqamiz bu yerdan. Bu ko'tni men bilaman. Bir beradi, bir minus biznes beradi. 10 berib qo'yadi 85 ochsak. Shuni qaysini ochdi? Oltin buqa ham 110 nechi? Saypal bilet. To'xtanglar. Bir normalroq nima bor ochishga? 99lik bo'lmaydi. Mana shularni ochaylik desam, bu ham bir ko't. Давай Dota ochamiz. Dotadan pizdes bergan bu. Hozir kiraylik, ko'rsatam qaysini berganini. O'rtacha xavf ochish qaysini berdi? Mana buni berdi 694. 694 yana berib yubor, kayf qilaylik. O 60. Necha ochildi? Mana bular 243 dan o'tib ketdi. Mana bundan 243 da. Давай 63 chiqarib yuboraymikan? Hozir to'xtanglar. Bu jalob 67likdan ochay, qaysi berdi? 67likdan 101 beribdi. Ha, bizga mana 223 ham yetadi. Voy jalob! Biznes berdi narxi. Mana sizlarga omad, brachkalar. Mana narxi omad kerakmidi? Kayf qilinglar. 57 danmi tushdi-da. Endi nimaga sochamiz? Omad kerak bo'lsa, to'g'ri man kelaveringlar. Omadsiz kerak bo'lsa ham man kelinglar. Nima polni omadli ham, omadsiz ham manman-da o'sha. Mana John Wick pizdes berardi, hozir beryaptimikan? Davay ochamiz. Mana bu ham bersa roziman man. Man rozi, Xudo rozi. U 190. Biznes open case, biznes ochildi. Davay, davay. Qaysini ochamiz endi? Kommentga yozinglar-da. Mana sizlarga omadli open case. Boshda omadsiz, endi omadlini kattaroq caselarga o'tish kerak. Qani nima ochamiz? Endi tak tak tak. Bular biznes omadsiz. Давай Elon Musk ochamiz, Elon Musk. Hi, I am Elon Musk. Mana bu ham yetadi bizga agar. Bergisi kelsa mana shu ham yetadi bizga. Bu 1 plyus, a, 1 plyus. Zato plyus, minus emas. U bular kimnigadir nechta zaybal. Balans yetmaydi-yu, biz unaqa biznesga ocha olmaymiz. O'zi 100 chiqarib yuboraymi, bratlar, agar. To'xtanglar, agar 325 yuzuniki bo'lsa ochaveraman. Давай 99 bitta. Voy bilet. Kichik xavf ochamiz. Mana shu ham yetadi bizga, ko'p kerak emas. Mana shular yetadi. Faqat 100 berar ekanda, mayli. Minus emas-ku. Minus berganda хуй знает. Hozir to'xtanglar. Hozir normalroq plyus bersin. To'g'ri 100 qilib chiqazib olaman. Давай 149. O'rtacha xavf ochamiz. Mana shular yetadi bizga, ko'p emas. Biz ko'p so'ramaymiz. Va ana, ana men aytdim-ku, bir bersa ko'tga o'xshab minus beradi bu. Jalab yarmi ham emasda, onasini emsin. Mana bu 200 lik case pox ochaman, man 199 ochaman. Tushsa tushdi, tushmasa din nahvi. Tushsa tushdi, tushmasa din nahvi degan gap. Aytdimmi? Tushmasa din nahvi bildirobga. Kallangga sizga bildirob. Davay bu yuz qilib chiqazib yuboraymi? To'xtanglar. Bir ko't bo'laman-da man ham. Nahvi ochaman. Yuz qilib chiqazib olsam bo'lardi-ku. Заебал. Bir ko't bo'laman-da man ham. UMP berib yuborishing yetadi manga, ko'p kerak emas. Voy, jalab o'tmadi. Похуй, aniqlamiz, UC chiqazamiz. Qani shogun ekan, shogun. Nima bu shogun? Bu jala, u jala turqinga sizga. Нахуй. Da hozir UC chiqazib sizlarga ko'rsataman, jigarlar. To'xtanglar, man sizlarga isbot uchun tashlab ketay mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta UC chiqazilgan mana. Hozir man sizlarga chiqazib ko'rsatib yuboraman hozir, to'xtanglar. Mana jigarlar, hozir UCni chiqazib olaman. Qanday chiqarib olish? Mana qaranglar, mana bu IDni tezasizlar. IDga farqi yo'q. 98 bukon 60 UC chiqarish. Qaranglar hozir mana. Hozir chiqadi bu 1 2 3. Hozir bu chiqqanda sizlarga video qilib yuboraman, to'xtab. Bular jigarlar пиздец bo'ldi hozir. Snayperga 18 tuqdim, 10x berib yubordi mana. 177 qilib oldim. Mana UC chiqadi birodar. Mana rahmat. Hammaga videoni tomosha qilganingiz uchun obuna va like kutaman jigarlar, rahmat.